Ukam, Cristiano Ronaldodan ham o'tib ketdik. Ertaga telefon qilsa, istori olib qo'y, ko'ngli qolmasin bolani. 50 bo'yim bilan gari o'ynayman. Metro Oybeydan, Gastiniца Rossiyadan, Yakkasaroydan $900 kvadrat metriga bitta ham uy topa olmaysanlar. Abduqodir, ukam, nega Toshkentga kelding? Instagram, Facebook portlatib yubording, ukajonim, gap bo'lishi mumkin emas. Tinch yashab turuvdik, hamma yoqni portlatding, ukam. Abduqodir, ukam, men seni oldinga prosta kelganim yo'q. Men seni oldinga soqqali tema bilan keldim. Qayoqdik gelik, melik, unaqa narsalarga uchma, ukam. Men senga 1,5 mingta xonadonni 1 yillik transfer pulingga sotib yormoqchiman, ukam. Zato boru 20 yildan keyin borim Mbappe, anu Guardiolalaring kelib mashqni choyxona-poyxonaga chaqirganingda mashqni joylashtirasan, ukam. Xolising 7-etajga berib yuborasan, xolising Sollohga 8-etajga berib yuborasan, ukajonim. Ungacha okuki bo'lib ketasan ikkita choyxonadan keyin. Bitta narsani tushun, ukam. Men senga faqat yaxshilik tilash maqsadida keldim. 1,5 mingta xonadon, rezidensiya, o'zini ichida bog'cha, maktab, hamma narsalarni qurib qo'yganmiz. Ertaga borib, pensiyaga chiqqaningda meni duo qilasan, ukajonim. Har xil temir tersakligi ishonma. Ularning narxi tushib ketadi, ukam. Ana men bir rezidensiyani bor yo'g'i 1 yillik transfer pulingga butun rezidensiyani sotib olsang bo'lar ekan, ukajonim. Ukam, shundoq kerakga telefon qilsang, men bu zavodni nimaligini senga tushuntirib beradi. Burj Xalifaga ishlatilgan sementlarni rezidensiyamizga ishlatamiz, ukajonim, rezidensiyamizga. Eiffel minorasi bormi? O'sha yoqqa ishlatilgan armaturalar ishlatamiz, ukajonim. Ukajonim, endi bular seni tinch qo'ymaydi. O'shaning uchun men bu orqamda turgan rezidensiyadan sharoitlarni qilib qo'ysang, kelgan mehmonlaringning hammasiga joy yetadi. Bor yo'g'i 1 yillik transferingni puli ekan, ukajonim. Yoniga chiroyli qilib paxtalarni ekib qo'yamiz, dodam. Ha, aytganchi, Ramazon oylarida Guardiolaga bitta podyezdni hadya qilib yuborasan, ukam. Endi ukam koptovni yaxshilab tep, ukajonim. San'at koptovni tepguningcha men ham rezidensiyalarni papa qilib qurib qo'yaman, ukajonim. Metro Oybeydan $900 dan tushingda ham kvadrat metriga uy yo'q, ukajonim. Faqat unaqasi okajoning yangilar Maysda bo'ladi, ukajonim. 200% san mashdan uy olsang, Saloh ham o'zini mahallasiga xuddi shunaqa proyekt quradi, ukam. Endi bu yoqga Saloh, Palloh, Guardiola, Kir, Messi jonli kelguncha, men bu yoqda rezidensiyani tayinlab turaman, ukajonim. Sen ungacha 1 yil transfer pulingni soqqangni bosib, Oybey metroda joylashgan rezidensiyamizga menga murojaat qilsang, xudo xolisa men shu rezidensiyani senga o'tkazib yuboraman, ukajonim. Ya Doneke, ne odamlar aldivos, Oybey metro emas, u bet Sergeli hokimiyati. Vaqt Sergeli hokimiyati bo'lsa. Bor yo'g'i 6 kilometr ekan, ukam. 6 emas, 7 yo'q, aka. Bo'pti, 8 ukam. Xo'p, Sergeli hokimiyatda joylashgan chiroyli rezidensiyamizdan sizlar hozir hammadan arzon chiroyli narxlarda uylarni baraka qilishinglar mumkin. Videoga like bosib qo'yinglar, bizani kuzatib boringlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Yangilar Telegram kanalimizda pastda chiroyli narsalarni ko'rib, qotib qolishinglar mumkin. O'chir!